hayoting boshlanadi 18 ga to'lganingda do'sting yuzing ko'rsatadi ishing ortga tortganida hali ko'rasan hayot seni rosa qiynaganda dardi hech kim aytolmaysa iching to'lib ketganida bu kunlar o'tadi deb o'zingni o'tganingda bir chin do'st kerak bo'ladi bu hayotning yo'llarida faqat o'sha chin do'st seni ota-onang bo'ladi eng yomon kunlaringda ham ular sen bilan bo'ladi ko'p ham qayg'urmagin do'st yaxshi kunlar hali oldinda hali ko'rasan hammasini yengib o'tasan bu hayot shunaqa do'st axir o'zing bilasan nechtasi kelib ketdi buni yaxshi bilasan bu yolg'onchi dunyoda erkak boshingni egmagin bir xoin do'stni deb qalbing hech og'ritmagin bo'lar bo'lmas narsalarga asabingni buzmagin kelajagini o'ylagin ota-onangni o'ylagin ular senga umrim berdi sen shularni oqlagin hozir zamon boshqacha odamlar ham o'zgacha kelib ketguvchi do'stlardan yiroq bo'lgin senancha asli hayot boshqacha sen ko'zingni ochancha bu hayotning botqoqida qolib ketma senancha biz kelib ketguvchi to'garak jahon na boshi ma'lum na so'nggi ayon hech kimsa rostini aytib berolmas qaydan keldigu ketamiz qayon kel do'stim ozgina dardlashamiz bugun bir bu dunyoning yolg'onidan ko'ramizda kunda bir sen o'ylagan ishlaring o'xshamasa ham bil ota-onang qo'llab turar bu dunyoda his qil bilasan bu hayotning chuqurlari ko'p shuning uchun erkakning mas'uliyati ko'p oilangni qutqarishga hech ham kechi yo'q bu dunyoda erkaklarning sevilgani yo'q har doim mehnat har doim mas'uliyat kerak bo'lsa jonim beradi bu oriyat oila bu vatan oila bu muqaddas oiladan kechish bu erkak ishi emas bu yolg'onchi dunyoda erkak boshingni egmagin